Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Biz bugungi video darsimizni geoxborot tizimi asoslari fanidan olib boramiz. Bugungi mavzuyimiz geoxborot tizim va texnologiyalarda qo'llaniladigan termin va atamalar. Bugungi mavzuyimiz rejasi 3ga bo'lingan. Birinchisi GATT'da qo'llaniladigan kartografik termin va atamalar. İkincisi GATT'da kullanılan geodezik termin ve atamalar. Üçüncüsü geografik ve atribut malumotlar. GATT'da kullanılan kartografik termin ve atamalar. Ushbu mavzuda GATT'da kullanılan bazı terminler bilan birga o'quvchiga tushunarli bo'lishi uchun quyida ularning ma'nolari ve qisqartmalari to'g'risida ma'lumot beramiz. Karta, ya'ni inglizchaga map, chart grek tilidan olingan bo'lib, varaq degan ma'noni anglatadi. Yer yuzining va uning ayrim katta qismining sferik yuzasiga tushirilgan proyeksiyasining qog'ozdagi kichraytirilgan tasviridir. Ya'ni aytib o'tishimiz mumkinki, karta degani yer yuzasi ma'lum bir qismining kichraytirilgan va o'ziga o'xshatib matematik hisob kitoblarga asoslangan holda qog'ozga tushirilgan tasviriga karta deb aytiladi. Birinchi rasmimizda ko'rib turganimizdek, kartaning varaqlarga bo'linishi ko'rsatib o'tilgan, ya'ni bu yerda nomenklatura berilgan. Nomenklatura deb topografik karta varaqlarga bo'lish hamda bu varaqlarni belgilash, ya'ni ularga nom berish tizimiga aytiladi. Raqamli karta, ya'ni inglizchasiga digital map bu ma'nosi kartalarni proyeksiyalashda, koordinata va balandlik tizimini aniqlashda qabul qilingan kartografik generalizatsiyalash qonunlar asosida tashkil etilgan yuzaning raqamli modeliga aytiladi. Boshqacha qilib aytganda, raqamli kartografik ma'lumot, raqamli karta, kartografiyalash, karta aniqligi, generalizatsiya shartli belgilar tizimining barcha me'yorlari va qoidalari asosida yaratiladi. Raqamli karta oddiy qog'ozli kompyuter va elektron karta yaratishda asos bo'lib xizmat qiladi va kartografik ma'lumotlar bazasi tarkibiga kiradi. Shu bilan birgalikda GATT geoinformatsion ta'minotning muhim elementlaridan bo'lib hisoblanadi va bir vaqtning o'zida GATT jarayonlari natijasi ham bo'lishi mumkin. Bu ko'rib turgan ikkinchi rasmimizda raqamli kartani ko'rib turishingiz mumkin. Bu yerda turli xil mavzuli qatlamlar bilan o'sha obyekt chizilgan, ya'ni bu yerda nuqtali, maydonli, ko'p nuqtali o'sha mavzuli qatlamlarni ko'rib o'tishimiz mumkin. Kompyuter kartasi. Kompyuter kartasi avtomatlashgan kartografiyalashning vositalari bo'lib xizmat qiladi. Bunda grafoqurilma, plotter, printer, digitizer yordamida qog'ozda, plastikda va fotoplyonkadagi tasvirga aytiladi va ular yordamida grafik qurilmada chiqarilgan karta turidir. Hozirgi rasmimizda ko'rib turishimiz mumkinki, O'zbekiston Respublikasi Buxoro viloyati Kogon tumani Amir Temur nomli o'sha massivning elektron raqamli kartasini ko'rib turishimiz mumkin. Bu yerda chegaralar to'liq ko'rsatilgan va legendalar, ya'ni shartli belgilar ham o'ziga xos tarzda ko'rsatib o'tilgan. GATT texnologiyalari. GATT'ning funksional imkoniyatlarini amalga oshirishda yordam beruvchi va uni yaratuvchi asos, texnologik asos bo'lib xizmat qiladi. GATT texnologiyalari bugungi kunda kelib GATT dunyo miqyosida keng ravishda korxona, muassasa, tashkilotlar tomonidan foydalanib kelinmoqda. Bu ko'rib turgan rasmimizda misol uchun GATT texnologiyalari monitoring qilishda, ma'lumotlar bazasini monitoring qilishda, bu yerda undan tashqari GIS serverga ulangan holda barcha ma'lumotlarni saqlab, analiz qilib, tahlil qilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Geoxborot tahlili. GIS'ning, ya'ni geoxborot tizimining eng o'sha bir qulay taraflardan biri ma'lumotlarni, ya'ni ma'lumotlarni tahlil qilish,
Bu tahlil qilishga misol uchun texnogen hodisalar, favqulodda vaziyatlar, suv toshqini bo'ladimi, bo'ron, yomg'irlarni o'sha obyektdagi barcha bo'lgan hodisalarni tahlil qilish imkoniyatini ega bo'ladi. Ya'ni geomodellashtirish va fazoviy tahlil usullarini qo'llagan holda obyekt va hodisalarning joylashuvi, tuzilishi va o'zaro bog'liqligini tahlil qilishdir. GAT'ning funksional imkoniyatlari, ya'ni GAT va MOS dasturiy vositalarining funksional to'plami 4 ga bo'linadi. Birinchisi, ma'lumotlarni kompyuter xotirasiga mavjud raqamli ma'lumotlar to'plami yoki raqamlashtirish yo'li orqali kiritish. Ikkinchisi, ma'lumotlarni bir formatdan ikkinchi formatga aylantirish, kartografik proyeksiyalarni transformatsiyalash, koordinata tizimini o'zgartirish orqali ma'lumotlar turini o'zgartirish. Uchinchisi, ichki tashqi ma'lumotlar bazasida ma'lumotlarni saqlash va boshqarish. Va oxirgisi, so'nggisi, kartometrik operatsiyalar, ya'ni foydalanuvchining shaxsiy to'g'irlash, ya'ni nastroyka vositalari deb ataladi. Geoinformatika, ya'ni ilmiy, texnologik va ishlab chiqarish faoliyati bo'lib, bu ilmiy asoslashda, loyihalashda, GAT'ni yaratishda, ekspluatatsiya qilish va foydalanishda. Ikkinchisi, geoaxborot texnologiyalarini ishlab chiqish. Uchinchisi, amaliy jihatdan GAT dasturlarining amaliy va geoilmiy maqsadlarini o'z ichiga oladi. Geoinformatsion kartografiyalash, ya'ni bu yangi fan desak ham bo'ladi, geoinformatsion kartografiya deb ataladi. Ya'ni bu geoinformatika va kartografiyaning uzviy bog'liqligi natijasida hosil bo'lgan geoinformatik kartografiyalash avtomatlashgan kartografiya masofadan zondlashni o'z ichiga olgan holda aerokosmik metodlar, deshifrlash, raqamli fotogrammetriya va geoinformatikaning uzviy bog'lanishida shakllanadi. Geoinformatsion kartografiyalash kartografiyaning asosiy yo'nalishlaridan biri, u GAT va geografik ma'lumotlar bazasiga asoslangan tabiiy va ijtimoiy iqtisodiy axborotlarning avtomatlashgan kartografik modellashtirishni tashkil etadi. Vektorizatsiyalovchi, ya'ni bu fazoviy ma'lumotlarni raster formatdan vektor formatga o'tkazuvchi dasturiy vosita bo'lib xizmat qiladi. Masalan, misol uchun ArcGIS dasturiy ta'minoti, ya'ni geoaxborot tizimiga mansub bo'lgan ArcGIS dasturiy ta'minotida fazoviy ma'lumotlarni qayta ishlash imkoniyatiga ega bo'lamiz. Bunda sun'iy yo'ldoshdan olingan rasterlarni vektor format, ya'ni raqamli formatga o'tkazish imkoniyatini beradi va bu vektorizatsiyalash degan ma'noni anglatadi. Ikkinchisi, kartometriya. Kartometriya bu karta bo'yicha o'lchash, ya'ni kartometrik ko'rsatkichlar bir necha xil bo'lishi mumkin. Jumladan, uzunlik, masofa bo'yicha, maydon bo'yicha, hajm bo'yicha, burchak va burchak kattaliklari bo'yicha, mavzuli kartalar bo'yicha, hisoblash ishlari maxsus bo'limlar va mavzuli kartometriya va morfometriyada olib boriladi. Uchinchi tushunchamiz obyekt, ya'ni geoelement deb ataluvchi va o'zida geometriya va tematikani qamrab olgan fazoviy elementning belgisi har bir obyekt va obyektlar sinfiga tegishli bo'ladi. Ma'lumotlar bazasini boshqarish tizimi, ya'ni sistema upravleniya bazami, inglizchasiga database management system deb aytiladi. Ya'ni bu ma'lumotlar bazasini yaratish, uni boshqarish va foydalanishga mo'ljallangan dasturiy vositalar to'plami hisoblanadi. Bu tizimning asosiy maqsadi geoaxborot tizimlariga kiritilayotgan ma'lumotlarni to'g'ri joylashtirish va boshqarish imkoniyatini beradi. Jumladan, ma'lumotlar har xil tur ko'rinishda bo'lishi mumkin. Misol uchun, jadval, raqamli tasvir, video, ovoz va boshqalar ko'rinishda bo'ladi. Va tizim bu ma'lumotlarni GAT'ga mos holda qayta ishlashi kerak. Bundan tashqari, tizimning asosiy vazifalaridan biri boshqa turdagi ma'lumotlar bazalari, jumladan
DBase, Foxbase, Informix, Ingress, Oracle, Sybase kabi tizimlardagi o'zaro ma'lumotlar almashinuvini amalga oshirishdan iborat. Scanner, ya'ni scanner, skanerlovchi qurilma hisoblanadi. Brain qog'ozdagi tasvirni kompyuter xotirasiga avtomatik kiritish uchun raster formatga o'tkazuvchi qurilma. 3-rasmda ko'rib turishingiz mumkin. Odatda bunday tasvirlarning aniqligi 300 dan 600 dB bungacha bo'ladi. Skanerlar planshetli, ya'ni flatbed scanner, barabanli drum scanner, g'ildirakli shift feed scanner va qo'l yordamida boshqariluvchi skaner turlariga bo'linadi. Oxirgi turdagi skanerlarning skanerlash formati chegaralangan. Skanerlar shu bilan birga aero va kosmik apparatlarda o'rnatilib, yer ustki qismini tasvirga olishda ham qo'llaniladi. GATT'da qo'llaniladigan kartografik termin va atamalar. Skanerlash, ya'ni scanning. Skaner yordamida analog tasvirni raqamli raster formatga keltirish jarayoni. Skanerlash jarayonida grafik va kartografik ma'lumotlarni vektor ko'rinishga keltirish uchun kerakli bo'lgan bosqichlar amalga oshiriladi. Skanerlash jarayoniga skanerdan tashqari raqamli video kamera, fotoapparat va grafo qurilma kabi moslamalar ham qo'llaniladi. Raqamlashtirish, ya'ni analog ma'lumotlarni kompyuter tizimida saqlay oladigan raqamli ko'rinishga keltirish jarayoni deb aytiladi. Raqamlashtirishda digitizer, ya'ni 4-rasmda raqamlovchi qurilmani ko'rib turishimiz mumkin. Stereoskop, ya'ni bu relyefli joyning tasviri tushirilgan ikkita bir xil suratni ko'ruvchi va o'sha joyning past balandliklarini ko'rsatib beruvchi optik qurilmadir. Ya'ni 5-rasmda stereoskopni ko'rishimiz mumkin. Agar biz qurilma yordamida rangga qarasak, undagi o'xshash nuqtalarni birlashtirib, umumiy bir surat poliga kelguncha yaqinlashtirib boraveramiz. Shundan keyin o'sha joyning relyefini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ko'zlar orasida qanchalik katta interval, ya'ni masofa bo'lsa, ikki suratning farqi va relyefni ko'rish imkoniyati shunchalik yuqori bo'ladi. Bunday asboblar turlicha bo'ladi. Ko'zoynak ko'rinishidagi stereoskop orqali stereoskopik yoki 3 o'lchamli tasvir kompyuter ekranidagi raqamli suratlarni yonma-yon qo'yish orqali hosil qilinadi. Geografik va atribut ma'lumotlar. Qadimdan bizga ma'lumki, kishilar geografik ma'lumotlarni turli xil usullar bilan ko'rsatib kelishgan va zamon o'tishi bilan birgalikda geografik ma'lumotlarni tasvirlash usullari ham takomillashib, rivojlanib kelavergan. Bunday geografik ma'lumotlarni tasvirlash usullaridan birinchilari bu joy to'g'risidagi ma'lumotlarni kartada tasvirlash bo'lgan. Keyinchalik esa kishilar bunday kartalarga shartli belgilar va koordinatalar kirita boshlashgan. Agar dastlabki kartalar qo'l yordamida chizilgan bo'lsa va kiritilgan shartli belgilar o'sha o'zlari yashab turgan jamiyat miqyosida foydalanishga mo'ljallangan bo'lsa, keyinchalik u qo'lda emas, balki bosma mashinalarda va shartli belgilar ham o'zaro kelishilgan holda umumjahon miqyosida qo'llanila boshlagan. Hozirgi an'anaviy qog'oz ko'rinishidagi kartalarda ham joyning relyefi, joylashgan o'rni va yuzasi kabi ma'lumotlar bilan birgalikda qo'shimcha diagrammalar, jadvallar kiritilgan. Lekin qog'oz kartaga ko'p miqdor va hamda o'lchamda jadvallar, diagrammalar va boshqa turli xil ma'lumotlar kiritib bo'lmaydi. Sababi bunday ulkan miqyosdagi ma'lumotlar anglashilmovchilikka olib borishi mumkin. GATT paydo bo'lgandan keyin geografik ma'lumotlar bilan bir qatorda jadvallar, diagrammalar va boshqa iqtisodiy huquqiy ma'lumotlar kiritilish imkoniyati paydo bo'ldi. Bunda eng ko'p asosiy e'tibor ma'lumotlar bazasida qaysi turdagi ma'lumotlarni va qaysi usul
bilan tasvirlashga qaratilgan. Bunday ma'lumot turi esa qisqacha atribut ma'lumotlar deb ataladi. Bu yerda atribut ma'lumotlarning tuzilishi bu jadvalda keltirib o'tilgan, ya'ni bu yerda atribut va uning tavsifini ko'rishimiz mumkin. Birinchisi yo'l turi va uning tavsiflari. Birinchisi avtotrassada, ikkinchisi asosiy yo'l, uchinchisi qo'shimcha yo'l, to'rtinchisi ta'mirtalab yo'l, beshinchisi qurilayotgan yo'l, oltinchisi loyihalanayotgan yo'l va ikkinchi atributiv ma'lumotimiz qoplama tarkibi. Bunda beton, ikkinchisi asfalt, uchinchisi grunt va keyingi atribut ma'lumotlarimiz kenglik, palasalar soni, nomi keltirib o'tilgan. Bu yerdagi tavsiflarni aytadigan bo'lsak, uzunligi, palasalar miqdori va ko'chaning nomi. Atributlar bu ma'lumotlar bazasida o'rin olgan sonli va belgili tavsiflar, ya'ni ramziy tavsiflarga aytiladi. Atributlarda saqlanadigan ma'lumotlar umumiy va tarkibiy belgili turlarga tegishli bo'lishi mumkin. Masalan, gatta kartada tasvirlangan yo'l to'g'risidagi ma'lumotlarni atribut ko'rinishidagi quyidagicha tasvirlash mumkin. Bu hozir ko'rib turgan 6-rasmimizda atribut ma'lumotlarining joyida va ma'lumotlar bazasidagi joylashuvini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda, ya'ni Vladivostok shahridagi turar joy binosi joydagi tasviri ko'rsatib o'tilgan va uni ArcGIS dasturiy ta'minotida atributiv ma'lumotlar ko'rinishida ko'rib turishimiz mumkin. Bu yerda biz atributiv ma'lumotlar atributiv ma'lumotlardan to'liq o'sha binoning xususiyatlarini, joylashgan o'rni, qachon tashkil etilgani, qachon qurilgani, foydalanish maqsadi va binoning turini o'sha atributiv ma'lumotlardan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Hurmatli tinglovchilar, bugungi bilan video darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.